Sezyapsizlarmi? Hayot uchun jang ketyapti. Hammada jang. Pul topish kerak, uy solish kerak, o'g'il uylash kerak, qizni chiqarish kerak, moshina olish kerak, devor urish kerak. Hammada. Bitta ham odam yo'qki, pul kerak emas, mazza qilib yashayapman deydigan. Hamma pul, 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 pul. Rossiyaga chiqib ketayotgan ham pul kerak. Turkiyaga chiqib ketayotganga ham pul kerak. Yevropaga ketganga ham pul kerak. Hammaga pul kerak. Ro'zg'orga pul yetkazib bo'lmayapti. 100 million pul topsangiz, yana 100 million kamga o'xshab turadi. 10 ming pul topsangiz, 10 ming kam yana. Qancha ko'p pul topganingiz sari shuncha kam bo'laveradi. Qachon to'la to'kis bo'ladi endi bu hayot? Bilmayman endi. Kimda yana qanaqa, akalar?